Yaramas. Xo'p, sizlarning menga yordamingiz kerak. Qaranglar, sizlarga do'stim Dreamni olib keldim. Nima, suhbatdamisiz? Men Dreamman deb ayt. Do'stlar, meni tanimadingizmi? Juda ham yaxshi, buni ish berishini bilgandim. Yo'q, do'stim. Buni meni og'irligimdan deb o'ylaysanmi? Albatta yo'q. Yo'q. U o'ldi. Qanday mo'jiza, u tirik. Uni yuragi qisdi. Xo'p, bizga olovli tayoqchalar kerak. U yerga bora olmaymiz. Opa, bittasi kelyapti. Opa, va bizda bittasi. Max, buni bizga yetarli deb o'ylaysanmi? Yo'q, agar uni bo'laklab chiqsak, bu bizga yetarli bo'ladi. Agar uni ishlatmasak, bu uvol degani. Yaxshi, yana bitta missiya bajarildi. Endi end portalni topishimiz kerak. Qaniki? Men charchadim, uxlashni xohlayman. Nima? Yo'q, bu yerda uxlash mumkin emas-ku.